Do'stlar. Abdurasul hoji mana astoydil mana ovqatlari. Gap tugaguncha, mana shu gap tugaguncha o'zim davom ettiraman deyapsizmi, hoji? Yoshlik. Bu akamiz bilan, bu ham ustoz ekan, bu ham shogird ekan. Mana bu ukamiz bosh rollarda go'sht yog'larni olib kelib tashkil qilgan. Bu Lochinbek mana adash. Bu ham yo'ldan kelib yana hozir ketib qolaman deyapti. Mana shu chata bo'lyapti. Mardlik shavq. Toza havo. Rozi bo'lar. Eski do'st, yonimda bo'lsang, eslatar. Mana jo'raboshini yordamchisi akamiz. O'lay. Eski anaqalar.